viloyatidagi Cho'rbog'qa shovuz o'qiyotdi. Olma o'zi katta huzurida yashadi. 3-4 kun qolamiz. Hamma kim Rahim keladi, qo'llarab turibdi. Bir kun otasi va onasi kasal buvisining uyiga ketishdi. Gulnora yolg'iz qoldi va biroz hayajonlandi. Salom Gulnorajon. Seni yolg'iz qoldirmaslik uchun keldimdi. Mana Gulnora bu senga. Rahmat Rahim, juda yoqimli. Kech bo'ldi, o'choqni yoqdim. Men choy olib keldim, kabob yaxshi pishyapti. Ha, endi suvatlashmi? Qishloq-oyi bunchalik go'zal. Aynan shunday. Mirarti. Moskva juda boshqacha. Baland binolar osmonda turadi. Har yerda yorug'lik, odamlar erkin yurishadi. Ha, qiziq. Sen allaqachon ayol bo'lib qopson, Gulnorajon. Keling, ichkariga kiramiz. Men titrayapman. Qo'rqma, men sen bilanman. Mana sham yoqdim, hozir yotamiz. Sen mening sevgimsan. Birinchi kechamiz. Sekin bo'l azizim. Yangi hislarini his et. Hamma narsam qaynima asta-chilima. Ota-onaga baxt asbarsa ishonsan. Men yillar davomida kutganman. Sen mening orzum eding. Men ham seni sevaman, Rahim. Lekin bu sevgi yaqindan bilaman. Bilaman. Lekin bu tuyg'u haqiqiy. Rahim, men hayz ko'rmadim, ahvolim yomonlashdi. Bu bizni farzandimiz zigirya. Biz qochishimiz kerak, Gulnora. Bu yerda qolish xavfli. 2000 ming so'mkin va hujjatga imkondorlar qilamiz. Moskvaga yetib keldik. Ha, lekin hammasi yangi va qo'rinchli. Mana bu yerto'ladagi xona ijaraga oldik. Juda kichkina va qo'rungu. Bilaman, lekin boshlanish uchun yaxshi. Rahim, Sadovut bozorida ish topdim. Kiyim sotish bo'ladi. Brahman qo'lamish. O'g'il bola tug'ildi Alisher. Rahim xursandchilikdan yeladi. Endi biz haqiqiy oilamiz dedi u. Ikki yil o'tdi. Qiz bola Nigina tug'ildi. Ular hujjatlar oldilar, kattaroq xonani ijaraga olishdi. Rahim avtomobil ta'mirlash ustaxonasi ochdi. Gulnora rus tilini yaxshi o'rgandi va savdo markazida ishladi. Hayot yaxshilandi. Ular vodol ovqatlar pishirdilar. Ha, kechalarda halam birinchi keribonyazdan. Yangi kiyimlar tamlashimmi? Albatta, va o'sha mazali kechki ovqat. Har kecha shunday mehribonmiz. Ba'zida qishloqni, ota-onamni eslab yig'layman-a. Tinchlan azizim. Men shu yerdaman. Men hech qachon pushaymon emasman. Chunki sen va bolalarim mening hayotimsan. Alisher 5 yoshga, Nigina 3 yoshga kirdi. Hammam 5 yoshdan, 2 yoshdan Miron yergiga. Hey! Voy bolalarim, kulgim kelyapti. Biz hamma narsani tanladik va hech qachon pushaymon emasmiz.